TriStar Media kompaniyasi, Columbia TriStar Home Entertainment va Central Partnership kinokompaniyasining O'zbekistonda yagona rasmiy vakili sizning e'tiboringizga litsenziyalangan video mahsulotini taklif etadi. Bizning do'konlarimizda yuqori sifatli audio va video mahsulotlarni xarid qilishingiz mumkin. Star Media kompaniyasi mahsulotlari yuqori sifat darajasiga kafolat beradi. Firma do'konlarimiz manzili: Chilonzor metro bekati, Farhod ko'chasi 11 uy. Buyuk Ipak yo'li metro bekati, Buyuk Ipak yo'li ko'chasi 59 uy. Telefonlar 117 48 26 169 07 91. Muvat video studiyasi taqdim etadi. Eng sara o'zbek kino va video filmlar, turli konsert dasturlari, video kliplar to'plami, Hi-Fi Dolby Surround sistemalarda yozilgan sifatli litsenzion mahsulotlarni Muvat video studiyasida xarid qilishingiz mumkin. Murojaat uchun telefonlar 55 35 67 117 48 26. Muvat video sifatli mahsulot garovidir. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, diyorimiz mehmonlari. Xalqlar do'stligi saroyiga xush kelibsiz. Shahrimizning muhtasham saroyida, azizlar, biz bugun yana muhabbatni yodga oldik. Muhabbat. Eng yangi qo'shiqlar jarangi. Yurakdagi tuyg'ularni qo'shiqqa va bu qo'shiqlarni yuragimizdagi tuyg'ularga hamohang qila bilgan ijodkor. Sahnada aynan sizlar uchun jonli ravishda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Shuhrat Qayumov. Marhamat. Yeah.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mening aziz mehmonlarim. Assalomu alaykum, qadrli onaxonlar, aziz otajonlar, opalar, singillar, ukalar. Biringizga farzand, biringizga aka, biringizga ukaman. Bugun sizlar bilan diydorlashib, eng go'zal qo'shiqlarimizni sizga taqdim etish arafasida sizlarni oldinglarda bir katta imtihon topshirish arafasida turibman. Xudo xolasa imtihoninglardan yaxshi o'taman, menga a'lo baho qo'yib berasizlar degan umid bilan chiqdim oldinglarga. Har bir san'atkor, rahmat. Har bir san'atkor yangi bir dasturini elga havola qilar ekan, har bitta qo'shig'ini yaratayotganda elga manzur bo'larmikin, elni og'ziga tusharmikin, keyinchalik shu xirgoyi qilib yurarmikin shu qo'shiqlarimni deb niyat qiladi. Biz ham shu niyatda bir necha qo'shiqlarni yaratdik. Bugun xudo xolasa sizlarga 20 ta qo'shiq taqdim qilamiz. Hammasi na xudo xolasa jonli ravishda ijro qilaman. Shu yangi qo'shiqlarim qatorida sizlarga ma'qul kelgan qo'shiqlarni ham ijro qilishni niyat qilib qo'ydik. Ana shunday qo'shiqlarimizdan biri bu menimcha keyingi paytda yaratgan ayriliq kompozitsiyam bo'lsa kerak. Hozir e'tiboringizga ana shu kompozitsiyani havola qilsak. Esingizdami? Qorli bir oqshom edi. Kapalaklarga o'xshar edi qor parchalari. Uzoq-uzoq ularga tikilib turardik. Nimalarnidir xayol qilib. Qalbimizdagi tuyg'ularimiz xuddi ulardek oppoq edi. Avvallari shu yo'llardan yurgan edik. Mana yana o'sha yo'l, biroq sensiz. Bu yo'ldagi har bir borliq seni eslatmoqda. Men esa yo'lda. Oqtirdim ko'z yoshim, yuzlarim yuvar. Eslasam vujudim bo'ladi hala hijron quvonchimni ayovsiz quvar jonim
ayrılıkka çidolmaz yürek. Hicran kuvançımı ayyavsız kuvan canan ayrılıkka çidolmaz yürek. Canım canım çidolmaz yürek. Canım canım çidolmaz yürek. Qayerlarga uchib ketdi u orzu havaslar, beg'ubor niyatlarimiz? Aynan o'sha qor parchalaridek erib ketdilar. Esingdami, ko'chani boshida bir onaxon gul sotar edi. Har zamon gul olardik ulardan. Kecha yana gul oldim. So'lib qoldim, so'lib qoldim. Nechun deya bilgan savollar bisyon. Deyman visolingdan menga o'zgani kirar. Men ko'kuyib bo'ldim, sen bo'l baxtiyor. Jonim ayrilikqa chidolmas yurak. Men ko'kuyib bo'ldim, sen bo'l baxtiyor. Jonim ayrilikqa chidolmas yurak. Jonim canım çidolmaz yürek. Canım canım çidolmaz yürek. Doim kulib turardingiz, sizni hech qachon xafa ko'rmagandim. Tushlarimga kirasiz, nimagadir ko'zlaringiz nam. Kulgularimdan boshingga oq ro'mol yasab o'g'irlab ketding. Agar bilsaydim bu eng so'nggi uchrashuvimiz bo'lishini, bu yo'lni tugashini hech qachon istamas edim. Dardim ko'p, ammo sen undan begona. Hasratim tuyulsa yig'laydi fana. Dunyoda sevganim sensan yagona. Jonim ayrilikqa chidolmas yurak. Dunyoda sevganim sensan yagona. Jonim ayrilikqa chidolmas yurak. Jonim jonim chidolmas. Bu oqshom senga she'r yozdim. Shamolga o'qidim, yetkazar deya senga. Balki eshitarsan. Seni jonim derdim. Sen sensizlikni bilmaysan. Axir sen hech qachon sensiz yashamading-ku. Rahmat. Kuni kecha butun dunyo musulmonlari qatori yemin erkin yurtimizning xalqi ham Eid Ramazon hayitini katta bayram qilib nishonladi. Fursatdan foydalanib hammanglarni Ramazon hayitingiz bilan tabriklaymiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Hayitlarda xalqimizning yaxshi bir odati bor, o'tganlarni yodga oladi, xotirlaydi. Biz ham ustozlarni xotirladik. Ustoz san'atkor Otajon Xudoyshukurovni go'zal qo'shiqlardan birini qayta tikladik. Ularni sizga yaqin taronalardan birini havola qilmoqchimiz. Kimni sevar yorisan?
Avval boshda majlisingda ko'rishdim. Avval boshda majlisingda ko'rishdim. So'yla go'zal kimni sevar yarsan. So'yla go'zal kimni sevar yarsan. Bu yerlarda dilbar sana tutundim. Bu yerlarda dilbar sana tutundim. So'yla go'zal kimni sevar yarsan. So'yla go'zal kimni sevar yarsan. Yangi qo'shig'imiz shoir Iqbol Mirzo she'ri bilan aytiladi. Siz ko'nglim og'ritib charchamadingiz. Darchalaringiz yuragim parcha parchaladingiz men sizni avaylab charchamadim hech siz ko'nglim og'ritib charchamadingiz men sizni avaylab charchamadim hech siz ko'nglim og'ritib charchamadingiz
ha yaman karab, yah karamastan. Yah ha yalgan külüb, yah külüb rastan. Yah ha erkelenmey, erkel almastan. Siz könlüm ağrıdım, görçemedingiz. Yah ha erkelenmey, erkel almastan. Siz könlüm ağrıdım, görçemedingiz. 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 Ko'nglim og'ritib charchamadingiz. Nima ham dedim sizga zavq bersam. Siz ko'nglim og'ritib charchamadingiz. Siz ko'nglim og'ritib charchamadingiz. Siz ko'nglim og'ritib charchamadingiz. Siz ko'nglim og'ritib charchamadingiz. Ko'nglim og'ritib charchamadingiz. Siz ko'nglim og'ritib charchamadingiz. Siz ko'nglim og'ritib charchamadingiz. Siz ko'nglim og'ritib charchamadingiz. Siz ko'nglim og'ritib charchamadingiz. Rahmat. Rahmat. Navbatdagi qo'shig'imiz xalq so'zi bilan. Qosh qarosi sizda bo'lsa, ko'z qarosi mana bizda bor. Ishq dardi sizda bo'lsa, dil yarosi mana bizda bor. Qarosidan ajab bir jodu bor. Ishqingiz ko'yida dardi bedavom endi yor. Qosh qarosi sizda bo'lsa, ko'z qarosi bizda bor. Ishq dardi sizda bo'lsa, dil yarosi bizda bor. Qosh qarosi sizda bo'lsa, ko'z qarosi bizda bor. Ishq dardi sizda bo'lsa, dil yarosi bizda bor. Sizde bolsa, göz karasınız sevap.
dillar bir pulcha yo'q sochlari menga tushadi dillar bir pulcha yo'q ishqimiz sizga tushibdi o'zgalar bir pulcha yo'q oshqarosi sizda bo'lsa ko'z qarosi bizda bor ishlarsiz sizda bo'lsa dil yarosi bizda bor oshqarosi sizda bo'lsa ko'z qarosi bizda bor ishlarsiz sizda bo'lsa dil yarosi bizda bor qo'shig'imiz shoira Xosiyat Isayeva she'ri bilan aytiladi Muhabbat sabr yetkimdir qalamimdan ayrilsam gar qonimda sher bitkimdir misolingni va'da etsang menga sabr yetkimdir qalamimdan ayrilsam gar qonimda sher bitkimdir men chiqaman o'sha yo'lga borsa kelmas bo'lsa ham diydoringga talpinarman qanotlarim bitsa ham men chiqaman o'sha yo'lga kelmas bo'lsa ham diydoringga talpinarman qanotlarim bitsa ham muhabbat büyüksen büyüklerden büyükler sensiz yürek yürek yemez topla gene yakşılar muhabbat büyüksen büyüklerden büyükler sensiz yürek yürek yemez topla gene yakşılar topla gene yakşılar isyonlarim chiday sening qo'lingga so'nmas ishqni solib qo'yding g'aribgina ko'nglimga armonlarim isyonlarim chiday sening qo'lingga so'nmas ishqni solib qo'yding g'aribgina ko'nglimga bu azobli sog'inchimga rohat bersan netayin majnun bo'lib sahrolarga boshim olib ketayin bu azobli sog'inchimga rohat bersan netayin majnun bo'lib sahrolarga boshim olib ketayin muhabbat büyüksen büyüklerden büyükler sensin yürek yürek yemez toplayanı yakşırak muhabbat büyüksen büyüklerden büyükler sensin yürek yürek yemez toplayanı yakşırak toplayanı yakşırak büyüksen büyüklerden büyükler sensin yürek yürek yemez topla gene yakşırak muhabbet büyüksen büyüklerden büyükler sensin yürek yürek yemez topla gene yakşırak topla gene yakşırak muhabbet büyüksen büyüklerden büyükler sensin yürek yürek yemez topla gene yakşırak muhabbet büyüksen büyüklerden büyükler sensin yürek yürek yemez topla gene yakşırak topla gene yakşırak
Muhabbatsiz yurak to'xtagani yaxshiroq ekan. Muhabbatli bo'lsin yuraklarimiz doim. Rahmat. Salomat bo'linglar. Sabirjon Nuriddinov sheri bilan iya. Tozan oshib o'taman, jonim senga yetaman. G'avursada dushmanlar barini yengib o'taman. Tozan oshib o'taman, jonim senga yetaman. G'avursada dushmanlar barini yengib o'taman. Boshqa chora qolmasa olib qochib ketaman. Bu kunlar ham o'tadi, niyat qilgani yetadi. Xudo o'zi xohlasa to'y ham bo'lib o'tadi. Xudo o'zi xohlasa to'y ham bo'lib o'tadi. Tog'dan oshib o'taman, jonim senga yetaman. G'avursada dushmanlar barini yengib o'taman. Tog'dan oshib jonim senga yetaman. Qovursada dushmanlar barini yengib o'taman. Toshkandi qiziman deb buncha ko'p bo'lma, shartlaringni bajarsam keyin armonda qolma. Bu kunlar ham o'tadi, niyat qilgani yetadi. Xudo o'zi xohlasa to'y ham bo'lib o'tadi. Xudo o'zi xohlasa to'y ham bo'lib o'tadi. Tog'dan oshib o'taman, jonim senga yetaman. G'avursada dushmanlar barini yengib o'taman. Tog'dan oshib o'taman, jonim senga yetaman. G'avursada dushmanlar barini yengib o'taman. Tog'dan oshib o'taman, jonim senga yetaman. G'avursada dushmanlar barini yengib o'taman. Tog'dan oshib o'taman, jonim senga yetaman. G'avursada dushmanlar barini yengib o'taman. G'avursada dushmanlar barini yengib o'taman. G'avursada dushmanlar barini yengib o'taman. Rahmat, salomat bo'linglar. Rahmat. Ovora bo'lib gulam olib keldinglar. Rahmat. Kelganingizni o'zi katta gap. Hozir konsertga kelisham, konsert qilisham oson bo'layotgani yo'q. Rahmat. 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 Ko'pchilik necha yillardan beri savol berishadi. Shuhratjon, ona haqida ko'p qo'shiq aytasiz-u, nimaga ota haqida aytmaysiz? Haqiqatan mani kamchiligim, mani aybim bo'lsa kerak. Bu yil to'ldirishga harakat qildim. Shu qatorda hozirgi qo'shig'imizni dunyodagi jamiki otalarga baxshida qilamiz. Otajonlarimiz sog' bo'lsin baxtimizga. Orol Mirzo Safarov she'ri va musiqasi Otajonimdir. Chehrasidan ziyo nur sochib
duo qilar har tongni qo'l ochib chehrasidan ziyonur sochib duo qilar har tongni qo'l ochib duolari bo'lg'uchi oji bu ulug' zot otajonimdir duolari bo'lg'uchi oji bu ulug' zot otajonimdir bir insonki ko'ksi osmonim muruvvati cheksiz ummonim bir insonki ko'ksi osmonim muruvvati cheksiz ummonim dil mulkida shoh sultoni bu ulug' zot otajonimdir dil mulkida shoh sultoni bu ulug' zot otajonimdir o'gitlari ruhimga madad ezgulikka boshlaydi faqat o'gitlari ruhimga madad ezgulikka boshlaydi faqat boshimda toj bebaho davlat bu ulug' zot otajonimdir boshimda toj bebaho davlat bu ulug' zot otajonimdir anglatguvchi yoru dunyoni o'rgatguvchi mehru vafoni anglatguvchi yoru dunyoni o'rgatguvchi mehru vafoni tanitguvchi otu qaroni ulug' zot otajonimdir madhayladim qo'limda qalam bor bo'lsinlar turguncha olam kam bo'lmagin ey mirzo bolam deguvchi zot otajonimdir kam bo'lmagin ey mirzo bolam deguvchi zot otajonimdir bu ulug' zot otajonimdir tomorqanda yetishgan bug'doy nonim non olib kelganimni ma'nosi shundan iboratki jonim bolajonim nonday ulug' bo'ling Allohimning eng oliy ne'mati non
Hamisha martabangiz bundan ham ulug' bo'lib, ota-onangiz rohatingizni ko'rsinlar. Rahmat ona, sog' bo'ling. Ushatib yeb qo'ymanglar bu nonni, esdalik qilib qo'yamiz. Rahmat. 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 Rahmat, opamiz uzoq, uzoq yurtdan tashrif yurtdilar, rahmat. Salomat bo'linglar. Otalarimiz, onalarimizning duosini olaylik hamisha. Shularning duolari bilan o'samiz, unamiz. Shularning duosi bilan yurtimizda to'ylar bo'ladi, yurtimiz tinch bo'ladi. Yurtimizda to'ylar bo'lsin. Sharofiddin Boltaboyev so'zi bilan aytiladigan qo'shig'imiz. To'ylar muborak. Kerak bulbulga chamanzor kerak yigitga vafodor go'zal yor kerak sevgidan ko'ksida yongan olovlar vaqtingiz muborak to'ylar muborak yangasir yor yorlar ey tohir zuhralar sizga baxt muborak to'ylar muborak yangasir yor yorlar ey tohir zuhralar sizga baxt muborak to'ylar muborak Beşi gelecek Siz kıyav gelecek Yürekte bir dilek Kudayım dersin ey Koş beşi gelecek Bu ko'ngil zarlarga to'lsa hamma sandig'i to'lmagan ro'zg'orlari bor Yangasin yor yorlar ey tohir zuhralar sizga baxt muborak to'ylar muborak Yangasin yor yorlar ey tohir zuhralar sizga baxt muborak to'ylar muborak Siz kuyov kelinchak yurakda bir tilak Xudoyim Koş beşik verecek Siz ki yavu kirincek Yürekte bir dilek Kudayım versin ey Koş beşik verecek Yeah.
Ashulam raqs ansambli. Shuhrat Qayumov. Qadrli tomoshabinlar, demak dasturimiz, konsertimiz homiylari bilan tanishtirib o'tsak, O'z meva sabzavot uzum sanoat holding kompaniyasi, O'z tele radio kompaniyasi hamda 30-chi kanal. Axborot ko'magi, Vodiy sadosi, Navruz, O'zbegim taronasi hamda Oriyat dono radiosi. Va shu o'rinda konsertimizda ko'rib turganingizdek, yelkama-yelki turib xizmat qilayotgan sozandalar bilan tanishtirib o'tamiz. Dovul tablada Akmal Hamroyev. Doirada Qahramon To'rayev. Barabanda Farhod Otajonov. Bravo. Sintezator Rustam Arziyev. Solo sintezator Jahongir Otaxonov. Soz va gitarada Azamat Islomov. Skripkada Otabek Ortiqov. Nayda Dilmurod Abdujalilov va albatta qonunda Muzaffar Abduqodirov. Bunaqa chiroyli navolarni eshitishni bilganimizda oldinroq tanishtirardik. Albatta. Va shu o'rinda yana tashkilotchilarni tanishtirib o'tamiz. Bosh rejissyor O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Marat Azimov. Bosh rassom O'zbekiston san'at arbobi Bahodir To'rayev. Ovoz rejissyori Mahmud Rasulovlar. Bek vokalda Hamza nomidagi musiqiy kollej talabalari. Bilasizmi Umidxon? Labay. Bilishimizcha daraxt bir joyda ko'karadi. To'g'ri Zaynabegim, lekin qanday va qachon suv quyilishiga ham adashmasak bog'liq. Va shu o'rinda kim quyishiga ham bog'liq. To'g'ri. Umid yulduzlari festivali laureati Muxtor Ashrafiy nomli respublika ko'rik tanlovi g'olibi, birinchi o'rin sovrindori va bir necha mamlakatlarda festivallarda ishtirok etib g'oliblikni qo'lga kiritgan ustoz shogirdi. Qarshi oling sahnada Diyorbek Mahkamov. Thank you.
qarzimiz ayol varurman bosh ko'tarmay tazim hamda tashakkurdan Tangrim saqla eng avvalo ustozlarni hech kim seni qo'yma ular sochgan nurdan Tangrim saqla eng avvalo ustozlarni hech kim seni qo'yma ular sochgan nurdan Yo'limizga mayo qo'ling aziz ustoz Qo'limizda bayroq bo'ling aziz ustoz Toki inson yashar ekan insonman deb Ko'nglimizda ardoq bo'ling aziz ustoz Toki inson yashar ekan insonman deb Ko'nglimizda ardoq bo'ling aziz ustoz Yo'limizga mayro bo'ling aziz ustoz Qo'limizda bayroq bo'ling aziz ustoz Toki inson yashar ekan insonman deb Ko'nglimizda ardoq bo'ling aziz ustoz Toki inson yashar ekan insonman deb Ko'nglimizda ardoq bo'ling aziz ustoz Bolam! Bolajonim! Borim bolam! Yo'g'im bolam! Aql bolam! Ma'qul bolam bormisan osmondagi soyim bolam sahrodagi soyim bolam jonim o'rtar ovozlaring nahot seni topdim jigar poram kel bag'rimga bosay bolam bormisan bola siz Menimcha Nima deding? Xola Demak sen Kechir bolam O'g'limga o'xshatibman seni Bolam Qaydasan Yursam izing ko'rinadi Tursam bo'ying ko'rinadi Qaydan izlay bolajonim Tushlarimda nikoh to'ying ko'rinadi Bolam-bolam-bolama Yuring xola Ko'kka yetmas nolama Kechir bolam Endi onang qaydadir Qayg'u degan joydadir Bolam izlab seni toldim Olmadi Tushlarida qabrlari aro Kezar ayol bir majnun namo Tinmay yig'lar u motam saro Farzandim der yuragim yaro Yig'lar tinmay umotam saro Farzandim der yuragim yaro Ayol qaddi dol ayol Alloh sizga sabr bersin qalbi dog' ayol aslidir bir kam har
insonda bordir dard alam farzandog'i og'ir dard ekan ko'tar olmas bu yukni odam farzandog'i og'ir dard ekan ko'tar olmas bu yukni odam ayol haddidan ayol Alloh sizga sabr bersin qalbidan ayol yostiq botar tunlar bag'riga topilmaydi davo dardiga chehrasidan shodlik argan bir kunda yuz yilga qarigan chehrasidan shodlik argan bir kunda yuz yilga qargan ayol haddidan ayol Alloh sizga sabr bersin qalbidog' ayol Sorarım var ey Kadir Huda İstiğfar deyip kılaman dua Hiç benden fani dünyada Farzendiden eylemen cüda Hiç benden fani dünyada Farzandidan aylaman cüda Ayol haddidan ayol Alloh sizga sabr bersin qalbidan sizga sabr bersin qalbidan ayol Alloh sizga sabr bersin qalbidan ayol Rahmat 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 onajon sog' bo'ling Rahmat yurtimizda O'z uyimizni o'zimiz asraylik. Farzandlarni onalar yo'qotmasin. Yigitlarimiz vatan sarhadlarini yaxshilik uchun, tinchlik, osoyishtalik uchun asrasinlar. Faqat yurtimizda to'ylar bo'lsin. Navbatdagi qo'shig'imiz Muhammad Ismoil she'ri bilan Jonim deb ataladi. qoldi janonlar tashlab ketdi
Arman özümde kaldı, hicranlar peşlep gitti. Men bog edim ochilgan, sevaman deb yotilgan, yaproqlarim sochilgan, xazonlar peshlab ketdi. Ey jonim o'zimda qoldi, jonlar peshlab ketdi. Çöpkenim, girdablarda tapkenim, haratunlar kızımlı, aftabıdan yapmadım. Azabıya kanmadım, zerbabıdan kanmadım. Zeynep hem yanımda yok, dostanlar taşlap gitti. Ey canım özümde kaldı, cenaller taşlap gitti. Endi tushkun tutrayman, daryodagi o'tayman. Na bemorman sog'aygan, na bedorga o'xshayman. Tushlarimni o'ylagan zamonlar o'tib ketdi. Ey jonim o'zimda qoldi, jonlar tashlab ketdi. Navbatdagi hazil qo'shig'imizga endi sizlar bilan birga raqsga tushamiz. Shuhrat Zokirov, rahmat. Musiqasi, rahmat. Tohir Muhammad she'ri, Mahbubam. Yuragida o'tmoqda bormi? Mahbubam, Mahbubam, oh, Mahbubam.
Ya bolsa hamunga Bitta gapim yetadi Kelin bo'lmay ko'chamiz Supurib suv sepadi O'zi bitta qizgina Qomora qosh ko'ziyam Qizlardan u yolg'iz Ko'zga yaqin sizlarga aytmasdan eksperiment qo'shiq o'tkazdik. Keyingi konsertimizni raqqosalarsiz o'tkazmoqchimiz. Tomoshabinlar o'zi bilan ham o'tkazsa bo'lar ekan. Rahmat hammalarga yana bir bor. Navbatdagi qo'shig'imiz farzandlarni onalarga dil rozlari deb atalgan qo'shig'imiz. Ko'p onalar haqida qo'shiq aytganmiz. Lekin har doim onalar haqida qo'shiq aytganda yangi bir satr, yangi bir fikr aytishga harakat qilamiz. Boshqa onalar haqidagi qo'shiqlarga o'xshamasligiga harakat qilamiz. Hozirgi qo'shig'imiz ham onajonlarimiz uchun baxshida. Rahmat. Sog' bo'ling. Kilola Ibrohimova so'zi bilan onajon. Yig'lolmayman boshim qo'yib Yorug' jahon sinovidan ketsam to'yib Ona jonim katta bo'lish qiyin ekan Bolalikka qaytsam edim sog'inch bo'lib Ona jonim katta bo'lish qiyin ekan bolalikka qaytsam edim sog'inch bo'lib onajonim onajonim yuring ona qaytaylik biz sog'inch bo'lib onajonim onajonim bolalikka qaytaylik biz sog'inch bo'lib bag'ringizda orom olgan kunlar qoldi beshik uzra bedor o'tgan tunlar qoldi goh to'yib
گاخ تویمای میخرینگیز بالالیکتای این میغبار دملر قلده گاخ تویب گاخ تویمای میخرینگیز بالالیکتای این میغبار دملر قلده آنه جانم آنه جانم یورین آنه قیتینک بز ساقنش بره آنه جانم آنه جانم بالالیکه قیتینک بز ساقنش بره امکان بولسه شکبه اوشاردم بالالیکنین شربت دار اچاردم الله ایتگن آلرز دنیا قیتما بوچون بو دنیانی پاینگیزگه دوشاردم اپاق اپاق ساچینگیزنه سلاف خویای آنه جانم بغرینگیزگه باشم خویای الله ایتین الله اینگیزگه بر بار تویای بالالیکه قیتزم شده ساقنش بولم الله ایتین الله اینگیزگه بار تویای بالالیکه قیتسم شده سابنش بلو آنه جانم آنه جانم یورین آنه قیتنگ بز سابنش بلو آنه جانم بالالیکه حیطینک بز ساقنش بلو Qashqadaryodan, Surxondaryodan ovora bo'lib kelishdi. Rahmat, sog' bo'linglar. O'zim borardim Qashqadaryo va Surxondaryoga yaqinda. Rahmat. Rahmat. Azizlar, bilasizlar, hech kimga sir emas. O'zbekistonimizda 100 dan ortiq millat va elat vakillari yashaydi. Bir dasturxon atrofida o'tiramiz. To'y to'rkunlarimiz birga, dasturxonlarimiz birga, birlari bilan do'stmiz, akamiz, ukamiz. Shunday ekan, ularni ham hurmatlarini joyiga qo'yish muddaosida ko'plab tillarda ashula aytishga, qo'shiq aytishga qaror qildim. Bugungi konsert dasturimizga forscha, turkcha va ozarbayjoncha qo'shiqlar tayyorlab kelganman. Qabul qilasizlar. Zim, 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 zim.
kajaki, kajaki, kajaki abroyidi shigardumaz, chikunum afsus mane mardumaz. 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 Zim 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 zim. گل خانه میشینم چی خواستی زیم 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 کجکی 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 ابروی تی شگردم از چکنم افسوس مالی مردم از کجکی ابروی تی شگردم از چکنم افسوس مالی مردم از کجکی ابروی تی شگردم از چکنم افسوس مالی مردم از Kajaki abroyidi shigardumaz, chikunum afsus mane mardumaz. Zim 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 zim, zim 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 zim. Kapılasıma puşkana isyaram, karışma mi kuşizanım mutmara. خوندارو میشی جوان هستم ببین رای خدا را زیم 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 کجکی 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 ابروی تی شگردم از چکنم افسوس مالی مردم از کجکی ابروی تی شگردم از چکنم افسوس مالی مردم از کجکی ابروی تی شگردم از چکنم افسوس مالی مردم Kajaki abroy ti shigardumaz, chikunum afsus mane mardumaz. Zim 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 zim
davom etamiz yuragida o'ta borlar. Marhamat. Yosh gelir, ay beri bak, beri bak. Kuma gözden yaş gelir, ay beri bak, beri bak. Seni mene bizdeler, ay beri bak, beri bak. Her görene hoş gelir, ay beri bak, beri bak. Kamchiliklar bo'lsa, uzr so'rayman. Butun dunyoni aylanib kelib, O'zbekistonimizga qaytsak, ijozatinglar bilan xalqimizda shunday shoh asarlar borki, merosimizni kovlashtirsak, qidirsak chiqaverar ekan. Ustoz san'atkorlarning go'zal qo'shiqlarini yana birini tikladik. Eski Xorazm lazgisi bor ekan, loyiq deb atalgan. Hozir ko'pchilik onaxonlarimiz, otaxonlarimizning yoshliklarini yodga solsa ajabmas. Oxirgi paytda menga kelgan ma'lumotlarga qaraganda 70-chi yillarda ijro qilingan ekan bu qo'shiq. Shu qo'shiqni sizlarga hadya qilmoqchimiz. Xorazm xalq qo'shiqlaridan loyiq. دلبر نکری قامت زیبا سگرایی کز اوینش القاش لرن سگرایی Thank you.
دلبرنی کرین قامت زیباس گلایم دلبرنی کرین قامت زیباس گلایم کزوی نشول قاش لرناس گلایم کزوی نشول قاش لرناس گلایم سنبول ساچ نازک سنبول ساچ نازک بیل ده بول سپریشن زلفی گجه کی نرگیس شهراس گلایم زلفی گجه کی نرگیس شهراس گلایم تبسم خلگند تبسم تکلور تشلر اینجوم خلگند تبسم خلگند تبسم تکلور تشلر اینجوم بر توب دگلوم اخت سلالاس گلایق بر توب دگلوم اخت سلالاس گلایق سنین کرب برس کل شادی لحنده لطفی کرمی عاشق و لاس گلایق لطفی کرمی عاشق و لاس گلایق Ota-bobolarimiz, onalarimiz bizni duo qilishadi. Boshing toshdan bo'lsin bolam deyishadi. Lekin shoirlar qizi xalq ekan, shunga ham so'z topishibdi. Ma'rifat Qosimova boshing toshdan bo'lsin deb xato qilib qo'ydilar deb she'r yozgan ekan. Shuni qo'shiq qildik. Rahmat. Boshing toshdan bo'lsin deb xato qilib qo'ydilar bilmam boshim shu ko'yga qachon solib qo'ydilar boshing toshdan bo'lsin deb xato qilib qo'ydilar bilmam boshim shu ko'yga qachon solib qo'ydilar endi boshim toshmanim har ne kelib urilar
qismatim ko'z yoshmanim tosh ichinda suvsizlar endi boshim toshmanim har ne kelib urilar qismatim ko'z yoshmanim tosh ichinda suvsizlar o' bu toshlar bu toshlar otilib kech sinmadi o' bu boshlar bu boshlar bu toshlardan sinmadi o' bu toshlar bu toshlar otilib kech sinmadi o' bu boshlar bu boshlar bu toshlardan sinmadi Tosh boshimga kimlardir toshlar otib tinmaydi bilmadim bu chayir tosh ne uchundir sinmaydi tosh boshimga kimlardir toshlar otib tinmaydi bilmadim bu chayir tosh ne uchundir sinmaydi umidim bor xudodan tosh boshimni asrasin g'animlarim bir kuni alamdan tosh tishlasin umidim bor xudodan tosh boshimni asrasin g'animlarim bir kuni alamdan tosh tishlasin o' bu toshlar bu toshlar otilib kech sinmadi o' bu boshlar bu boshlar bu toshlardan sinmadi o' bu toshlar bu toshlar otilib kech sinmadi o' bu boshlar bu boshlar bu toshlardan sinmadi g'anim toshlardan parvardigor hamisha hammamizni o'zi asrasin xurshid davron so'zi bilan siz o'shamu otabegim Yulduzim deb izlaganim armonlarda buzlaganim kecha kunduz so'zlaganim siz o'shamu siz o'shamu Yulduzim deb izlaganim armonlarda buzlaganim kecha kunduz so'zlaganim siz o'shamu siz o'shamu Olislardan topmaganim ammo aslo donmaganim o'ylab o'ylab qolmaganim siz o'shamu siz o'shamu ishonamga taqdir bitgan yuragimni abgor etgan otabegim Shamu ishonamga taqdir bitgan yuragimni abgor etgan otabegim deya kutgan
turgan meni o'ylab xayol surgan siz o'shami siz o'shami tushlarimga kirib yurgan yulduzlarday yonib turgan meni o'ylab xayol surgan siz o'shami siz o'shami olmang deyman zavolimga jamolingiz xayolimda dilim dardi savolimda siz o'shami siz o'shami saodatli bo'lsin. Dunyoda kamiklar bo'lmasin, armoninglar bo'lmasin. Yaratgan Parvardigordan nima so'rasanglar, so'raganingizni bekam bersin. Omad so'rasanglar, omad, davlat so'rasanglar, davlat, farzand so'rasanglar, farzand bersin va farzand borasida nechta so'rasanglar, so'raganingizcha bersin. Yaxshi to'ylar ko'ringlar. To'ylaringizda sizlar yaxshi ko'rgan san'atkorlar, yaxshi insonlar xonadonlarda mehmon bo'lsin. Konsert dasturimiz buzilishiga sabab bo'lyapti mayli. Talablarga binoan. Jonon bo'laman deb hammani kuydirasan bu kuygan bu faqirlarni yana yondirasan. Yoshboshi bilan har yerda yolg'iz yurasan Ey miriklar ko'chasidan o'tmaganim kim voy
Rahmat, salomat bo'linglar. Yaxshi ham ansambl bilan jonli ijro qilganimiz. Panorama bo'lganda labdalamiz chiqar ekansan. Rahmat. Ana endi vatan haqidagi yangi bir qo'shig'imizni sizlarga havola qilsak. Mana shu qo'shiqlarimizdek vatanimiz ham har birimiz uchun qadrli. Uni har bir qarich tuprog'i biz uchun qadrli. Ilohim tinchligimizga, vatanimizga ko'z tegmasin. Dovrug'i dunyoga yoyilsin. Mana shu vatanimizni dovrug'ini dunyoga yoyayotgan katta-katta san'atkorlar qatoridan rahmat. Biz ham joy olishimizni yaratganimdan so'rab qolamiz. Hilol Ibrohim va she'ri bilan vatan sodiq do'st erur. Izlama, vatan bag'rida yashar. Ortiq rizqni istama, yurtning nonini oshar. Agar vatandan uzilsang, ko'rgin uning qadrini. Vatan sodiq do'st erur, ketmas bir zim ham tashlab. Ona yurt o'zbekiston, bunda baxtiyor inson. Ajdodlarning merosi, sadoqat va pok iymon. Elimiz ya yurtimiz. Yurtdan ajragan inson yuz yil yetib o'tarmish. Firoqlarda yurt hokim ko'zlariga surtarmish. Hikmatlidir bu dunyo, boqqin oddiy majnun tol. Hayot bergan zaminga boshini egib turarmish. Ona yurt O'zbekiston, bunda baxtiyor inson. Ajdodlarning merosi, sadoqat va pok iymon. Elmurtiyo yurti bu. Qadrli tomoshabinlar, yana bir bor familiyalarimizni tanishtirib o'tsak, O'zbek radio kompaniyasi, O'zmeva sabzavot uzum sanoat holding kompaniyasi hamda 30-kanal. Axborot xomisi, Navruz vodiy sadosi, Oriyat dono hamda O'zbekim taronasi radiolari. Va albatta, konsert
prodüseri Sobir Nuriddinov. Onaning zo'r obrazini yaratgan xalqimizning sevimli san'atkorlaridan O'zbekiston xalq artisti Rixsi Ibrohimova. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Shuhrat Qayumov. Bugungi dasturimizni Oriya dono radiosining boshlovchisi Zaynabegim Yunusova hamda O'zbekim taronasi radiosining boshlovchisi Umidxon Rasulov olib bordilar. Rahmat. Hammalarga tashakkurlar uchun yana bir bor minnatdorchilik bildiramiz. Hammalarni yaratgan Parvardigor yaxshi kunlarga yetkazsin. Yaxshi kunlarga yetkazsin. Keyingi yangi konsertlarda yana ko'rishguncha omon bo'ling. Xayr.